Assalatu vassalamu ala xayri xalqi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmain. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda rahmat qiladi. Astag'firu billah va man yatawakkal ala Allohi fa huwa hasbuh. Qaysi bir kishi Allohga tavakkul qilsa, bas u kishining ishi Allohning zimmasidadir. Marhamat qiladi. Mana o'tgan safargi suhbatimizda Ibrohim alayhissalomning qissasini boshlagan bo'ldik. Va ana shu o'tgan mavzuimizni qisqacha bir takrorlab qo'yadigan bo'lsak, maqsadga muvofiq bo'lsa kerak. Ibrohim alayhissalom mana solih qavmi, Samud qavmi halok bo'lgandan keyin bir qancha vaqt insonlar yana bir tavhidda yashagan bo'ldi. Va yana kufrga qaytdi. Alloh taolo mana aytdik, zino ko'payganda yoki aroqxo'rlik ko'payganda emas, balki shirk, Alloh taologa kufr ko'payganda payg'ambarlarni yuborgan deb aytdik. Falastin, Iroq, Misr va boshqa yerlarda insonlar yana kufrga qaytishdi. Bu safar Alloh subhanahu va taolo payg'ambarlarning eng ulug'laridan bo'lgan, payg'ambarlarning otasi bo'lgan Ibrohim alayhissalomni payg'ambar qilib yubordi. Ibrohim alayhissalomning qissasi Qur'onda mana qaraydigan bo'lsak, Ibrohim alayhissalom haqida 25 ta surada so'z boradi. 73 o'rinda zikr qilinadi. 73 o'rin degani 73 ta oyat degani emas. Bir joyda 4 ta oyat bo'lsa, bir joyda 50 ta oyat bo'lsa, mana shunday oyatlar majmuasidan 73 ta o'rinda Ibrohim alayhissalom zikr qilinadi. Mana o'tgan safargi suhbatimizda shu narsani gaplashdikki, Ibrohim alayhissalom ana shu 16 yosh paytida nabiy bo'lgan dedik. Da'vatni o'zini otasidan boshlaganiga guvoh bo'ldik. Ey otajon, otajon, otajon. Faqat ana shu shirin suxanlik bilan, yumshoqlik bilan, halimlik bilan da'vatni boshlagan bo'ldi. Shuning uchun Alloh taolo mana Qur'onda marhamat qiladi. Ey iymon keltirganlar, o'zingizlarni va ahli ayolingizlarni, xonadoningizlarni jahannam o'tidan saqlab olinglar deydi. Olgan xulosamiz shu bo'ldiki, da'vatni inson o'zini oilasidan boshlashligi kerak. Ya'ni qiyomatda Alloh taolo har bitta kishini o'zi haqida so'raydi va xonadoni, oilasi haqida so'raydi. Boshqalarga yetkazganligi, yetkazmaganligi bu insonning ana shu iymoniga bog'liq bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda marhamat qilgan: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf va tanhauna 'anil munkar va tu'minuna billah." Insonlarga chiqarilgan ummatda eng afzali sizlar bo'ldinglar dedi Alloh taolo. Nimaga degan savolga javob shu ekanki, chunki Muhammad alayhissalomning ummatining hammasi yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarar ekan. Bizda mana shu sifat bo'lsa, lekin Alloh taolo maqtagan ummatda eng afzallaridan bittasi biz bo'lamiz. Biz faqat la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deb qo'ysak, ana shu ummatda eng yaxshisi degan unvonga ega bo'la olmaymiz. To ana shu yaxshilikka buyurib, yomonlikdan boshqalarni qaytarmaydigan bo'lsak. Ibrohim alayhissalom mana o'zini xonadonidan, otasidan boshlandi. Lekin da'vatga otasi quloq tutmaganidan keyin ularni ana shu yomonliklarda asli ildizi bo'lgan butlarni yo'q qilishga qasd qildi. Mana shu narsaga e'tiborimizni qaratishimiz kerak bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makka ga payg'ambar bo'lib yuborganlarida Ka'batullohning ichida 300 tadan oshiqroq but bor edi. Atrofida 300 dan oshiqroq but bor edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu butlarni sindirishdan boshlagani yo'q da'vatini. Bu butni insonlarning qalbida sindirdi. Keyin insonlar Allohni tanib, iymonni tushunganlaridan keyin o'zlari chiqib ana shu singan butlarini parcha-parcha qilishdi. Demak, ko'zimiz ko'rib turgan munkarni hali qalbimizni o'zgartirmasdan turib, u narsani o'zgartirishimiz imkoniyati bo'lmasa kerak. Chunki Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi: "Innalloha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Alloh taolo insonlar o'zlarining ichidagi narsalarini tarbiya qilib tuzatmagunlaricha Alloh ularni atrofida hayotini isloh qilmaydi. Demak, ahli-ayolimizdan, o'g'il qizlarimizdan bir ibodatni, taqvoni talab qilgan paytimizda, ya'ni oilamiz islomiy bo'lishini xohlagan paytimizda, jicha insof qilaylik, o'zimizga ham qaraylik. Biz kim bo'lsak, farzandlarimiz, ayollarimiz o'zimizga loyiq bo'ladi. Biz o'zimizni kimligimizni bilishlikning yo'li juda oson. Bu yerda hech kim o'zini yomon deb bilmaydi. Hamma dunyoda qilayotgan ishini to'g'ri deb biladi. Qaroqchilar ham boylarnikini olib kambag'allarga beryapmiz deb, ular ham o'zlaricha nima to'g'ri ish qilyapti. Dunyoda inson bir qilayotgan ishini to'g'ri deb bilmasa, qilmaydi shu narsani. Shunday emasmi? O'g'ri ham aytadi, bilasanmi, men necha marta Alloh deyman, bitta ishimni bitkazib yurishadi deydi. Har bitta odam o'zini qilayotgan ishini to'g'ri deb biladi. Demak, siz bilan biz xonadonimizni isloh qilishdan burun o'zimizga qaraylik. O'zimiz yaxshi bo'lsak, Alloh taolo ularda tavfiqqa, insofga keltirishligi oson bo'ladi. Ibrohim alayhissalom butlarni sindirmoqchi bo'ldi va butlarni sindirdi ham. Va suhbatimizning asosiy qismini mana shu qilinadigan ishlarda oqibatiga qarasin degan so'z bilan yakun topgan bo'ldi. Butlarni sindirdi. Xo'p, shundan keyin odamlar butga sig'inmay qo'yishdi. Sig'inishaverdi. Yana qo'llarini yasashib olib sig'inishaverdi. Lekin oqibati nima bo'ldi? Ibrohim alayhissalomni olovga uloqtirishdi. Demak, Odam alayhissalomning farzandlariga qilgan 5 nasihatidan bittasi bir ishni qilishlikdan burun oqibatini o'ylanglar. Agar men ana shu mevani yeyishdan burun oqibatini o'ylagan bo'lganimda ehtimol yemasmidim ekan. Demak, birodarlar, birovga biroz qattiq gapni gapirishdan burun, birovga borib bir shapalatni tortib olishdan burun oqibatini o'ylashlik bu Alloh taolo siz bilan bizga Qur'onda o'rgatayotgan ta'lim hisoblanadi. Ming afsus bo'lsinki, dunyo tijoratida qilayotgan savdoyimizda 7 o'lchab 1 emas, 70 o'lchab 1 kesamiz. Chunki cho'ntagimizga ziyon kelishligi, puldan ayrilib qolishimiz mumkinligini o'ylab turib, iqtisodda, tijoratda ziyon qilishni xohlamaymiz. Lekin odamlarga haqqa chaqirishga kelganda ana shu ziyon qilishimiz mumkinligini o'ylamaymiz. Men aytib olay, keyin dunyoda sovmaydimi? Bu tushuncha noto'g'ri bo'ladi. Musa alayhissalom o'zini qavmidan bitta qibtiyni o'ldirib qo'ydi. Nima bo'ldi oqibat? Yurtidan quvildimi? Yurtidan qochdimi? Demak, birodarlar, xulosa olaylik. Bu qissalarda bir ko'ngil xushlik uchun, bir vaqt o'tkazishlik uchun eshitayotgan joyimiz yo'q. Biz xulosa ibrat olishimiz kerak. Bu darslarni boshlaganimizda bu darslarda ko'zlangan asosiy maqsadni ham aytib o'tganmiz. Ibrat bo'lishligi uchun, ma'viza bo'lishligi uchun, qalblar taskin topishligi uchun. Suhbatni boshida aytdik, astag'firullah va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga tavakkul qilsa, bas bu kishining ishi Allohning qo'lida bo'ladi. Eslaylik Ibrohim alayhissalomning qilgan duosini. Oyoq qo'lini bog'lab, olovga uloqtirgan paytda hasbunalloh va ni'mal vakil. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdi, bu mustordi, makruhning duosi. Qiyinchilik holatiga tushib qolgan, mashaqqatga botib qolgan kishining duosi. Qaysi bir kishi mana shu duoni qilib o'qib, Allohdan bir faraj va yengillik so'rar ekan, Alloh albatta duosini ijobat qiladi. Ikki og'iz. Hasbunalloh va ni'mal vakil. Allohga tavakkul qilgan, o'zini ishini, o'zini g'amini, tashvishini Allohga topshirgan bandani Alloh taolo farishtalarga ham qo'yib qo'ygani yo'q. Jabroil alayhissalom kelib mana rivoyatlarda, "Ey Ibrohim, bizga hojat bormi?" dedi. Ibrohim alayhissalom nima dedi? Sizgami dedi? Sizga hojatim yo'q. Ya'ni xalqni Allohga tamomiy topshirib qo'yganligini cho'qqisini ko'raylik. Inna Ibrohima kana umma dedi Alloh taolo. Ibrohim bitta o'zi ummat bo'lgan deydi. Bu so'zni tushunaylik biz. Ummat degani la ilaha illalloh degan kalimani aytganki, qanaqa millat egasi bo'lishidan qat'iy nazar bitta ummat bo'ladi, shunday emasmi? Ibrohim alayhissalom bitta o'zi ummat edi. Bu fazilat faqat Ibrohim alayhissalomga berildi. Qalb tamomiy Alloh bilan bo'lgan. Hatto o'tga uloqtirib olganda ham g'am qilmayapti. Allohning aytgani bo'ladi. Alloh taolo Ibrohim alayhissalomni juda bir chiroyli suratda saqladi. Astagfirullah, qulna ya naru kuni bardan va salaman ala Ibrohim. Ey o't, Ibrohimga sovuq va salomat bo'lgin dedi. Abdulloh ibn Abbos aytadi mana shu oyat sharhida, agar Alloh o'tga sovuq bo'ldi, orqasidan salomat bo'lgin demaganida, o'tni sovug'ini ziyon tegadi Ibrohim alayhissalom. Alloh taolo o'zi bilar ekan qandoq qilib saqlab olishlikni. Musa alayhissalom o'zini qavmidan bir odamni o'ldirib qo'yib, ya'ni keyingi darslardan bir shingil olaveray dedilar. Baribir sizlardagi o'sha dars inshaalloh. O'zini qavmidan bir odamni o'ldirib qo'yib, Madiyanga qarab qochib ketdi. Oyoq kiyimlari yetilib ketdi. Yegan hech narsa yo'q, qorni yopishib ketdi bir-biriga. Mana shunday qiyin ahvolda cho'lda bordi. Madiyan qavmi qo'ylarini sug'oradigan joyga borganda, odamlar qo'y qo'zlarini sug'oryapti. Ikkita qiz bir chekkada qo'ylarini to'sib, boshqalarni qo'yga aralashib ketishidan to'sib turibdi. Shunday borib turib, sizlar nimaga qo'ylaringizni sug'ormayapsizlar? Otamiz qari chol dedi, biz ayol kishi bo'lganligimizdan erkaklarga aralashmay turamiz deyishdi. Bu ikkalasi Shuayb alayhissalomning qizlari edi. Payg'ambar edi otasi. Shunda Musa alayhissalom qo'ylarini sug'orib, olib berib, jo'natib yubordida, daraxt tagiga o'tirib duo qildi. O'zini yurtidan quvilgan, yurtidan, vatanidan ajragan odam nima so'rashi mumkin Allohdan? Biz sirazi bilamiz. Menga mono kerak, mono kerak. Yani 3-4 ta narsani aniq bilamizda, mono narsa kerak. Musa alayhissalom nima kerakligini aytmagan ekan Allohga. Chunki Robbisi o'zidan ko'ra yaxshiroq bilishiga ishongan ekanda. Mana o'tgan safar ham aytdik, bizga nima kerakligini hamma biladi bu yerda. Sizga 3-4 ta narsa kerak, sizga 5 bilamiz bizga. Robbim mendan ko'ra menga nima kerakligini yaxshiroq biladi degan e'tiqodimiz juda zaif bizda. Daraxtga o'tirib, oyoqlari tovonlari yetilib ketgan, og'zidan bak chaynalgandan zangori rang chiqib qolgan Musa alayhissalom daraxtga borib o'tirib turib duo qilgan. Robbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir. Parvardigoro, sen menga tushiradigan yaxshiligingga muhtojman dedi. Ya'ni menga nima kerakligini men bilmayman, sen bilasan. Yaxshilikni so'rayapti, lekin qanaqa ko'rinishda, qanaqa formada bo'lishini aytayaptimi? Biz rangini qo'shib aytamiz, to'g'rimi? O'tgan safar aytdik. Rangini, yilini, qandaydir sifatlarini bilamiz. Mana joydan 6 sotik bo'lsin, ariqdan suv oqsin va hokazolar. Shunday emasmi? Biz aniq bilamiz, o'shadan 6 sotik yer olsak bizga yaxshi. Nima qilasiz? Gilos ekib qo'yasiz. Alloh biladi bu narsa sizga baxshimi yo'qmi? Va asan takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Hayotingizda bir sodir bo'lsa, sizlarga yoqmaydi dedi Alloh. Ehtimol orqasida yaxshilik bor. Va sizlarga bir narsa yoqadi hayotingizda. Ehtimol orqasida yomonlik bor. Alloh biladi, sizlar bilmaysizlar desa ham nima deyapmiz biz? Yo biz o'zimiz bilamiz. Nima so'rashni o'zimiz juda yaxshi bilamiz. Musa alayhissalom Parvardigor menga tushiradigan yaxshiliklaringga faqirman deb qo'ydi. Endi u yaxshilikni ko'rinishini qarang. Ana shu ikkita qizdan bittasi keldi. Otamiz bizga qilgan yaxshiligingizni mukofotini bergani chaqiryapti dedi. Chaqirdi, yaxshilikni qarang qanaqa bo'ldi. Payg'ambarga kuyov bo'ldi 10 yillik propiskasi bilan. Yurtidan quvilgan, musofir bo'lgan odamga Alloh taolo xotin beryapti. Yana propiskasi bilan beryapti, yana payg'ambarga kuyov beryapti. Buni tasavvur qila olamizmi biz? O'shuning uchun bir narsa so'rayotganda birodarlar, Parvardigor menga nima kerakligini mendan ko'ra sen yaxshiroq bilasan, sen meni Robbimsan deya olamizmi? Demak qo'ysa so'rayotgan narsamizni. Xo'p, demak, hasbunalloh. Bizning hisobimiz Allohning zimmasida, biz ishimiz Allohning o'ziga topshirdik. Alloh taolo o'zi biladi qanday qilib hal qilib olishni. Demak, Ibrohim alayhissalomni o'tga uloqtirishdi, lekin hech kim iymon keltirmadi. Mana qissamizga o'tamiz bugungisiga. Ibrohim alayhissalom o'tdan chiqqandan keyin hech kim iymon keltirmadi. Faqat ana shu o'zini amakisini o'g'li yoki akasining o'g'li deyiladi rivoyatlarda Lut alayhissalom iymon keltirdi. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. Unga Lut iymon keltirdi. Faqat Lut alayhissalom kichkina yosh yigit bo'lgan shu paytda. Endi Ibrohim alayhissalom o'zi 16 yashar bo'lgandan keyin u jiyani qancha bo'lar edi? Ibrohim alayhissalomning qavmi mana shunday bir mo'jizadan keyin ham iymon keltirmaganligini ko'rib noumid bo'ldi va hijrat qilishlikka qasd qildi. Ibrohim alayhissalom qaysi shaharda bo'ldi bu ishlari? Bobilda. Bir haftada esimizdan chiqib qoldimi? Bobil shahrida bo'lgan edi. Ana shu Bobilda podshosi o'tga tushib kuymagan yigitni xabarini eshitganda talab qildi, olib kelishdi. U ana shu Namrud degan podshoh edi. Mana rivoyatlarda shunday aytilar ekanki, yer yuzini 4 ta podshoh qo'l ostiga jamlagan deyiladi. Ya'ni mana shu 4 ta podshoh o'zini zamonida yashagan odamlarni hammasini bitta hukmga jamlagan. Shulardan ikkitasi musulmon bo'lgan, ikkitasi kofir bo'lgan. Ikkita musulmoni, bittasi Zulqarnayn, bittasi Sulaymon alayhissalom. Kofir bo'lgan ikkitasini bittasi bu mana shu Namrud va Buxtu-Nassor degan podshoh o'tgan yahudiylarni qirib, shunday bir qarorni keltirgan. Ana shu Namrud o'zini zamonasini mutlaq podshohi bo'lgan. Astagfiru billah, alam tara ila allazi hajja Ibrohima fi rabbih an ataahu Allohul mulk iz qala Ibrohim robbi allazi yuhyi va yumiit qala ana uhyi va umiit. Ibrohim alayhissalomni Namrud o'ziga chaqirtirdi va unga bir hujjat keltirdi. Ya'ni Robbing kim dedi? Ibrohim alayhissalom Robbisini tanishtirdi. Robbim tiriltiradi, o'ldiradi dedi. Shunda Namrud o'zini ilohlik da'vosi bor edi, o'zini iloh deb da'vo qilar edi. Men ham o'ldirib tiriltiraman. O'limga hukm qilingan ikkita odamni olib keldi, bunisini o'ldiringlar, bunisini tirik qo'yinglar dedi. Mana men ham o'ldirib tiriltiraman dedi. Ya'ni Ibrohim alayhisalom qasd qilgan o'lim hayot bu asl o'lim hayot. Lekin bu odam bilan hujjatlashlikka hojat qolmayapti. Ya'ni osoni bir xil odam bo'ladiki, bir tushunishlikni xohlamaydi. Biror bir oyat yoki bir narsani tushuntirmoqchi bo'lsa, tushunishlikni xohlamaydi, tortishlikni xohlaydi. Bunaqa odamga qiladigan aniq ekan. Savol ham bir necha xil ma'noda beriladi. Bir narsani bilish uchun, masxara qilish uchun yoki so'ralayotgan odamni ilmini tekshirishlik uchun va hokazo. Ibrohim alayhisalom keyingi munozaraga o'rin qo'ygani yo'q. Astag'firu billah, qala Ibrohim fa innalloha ya'ti bish-shamsi minal mashriqi fa'ti biha minal mag'rib fa buhita allazi kafar wallohu la yahdil qawmal zolimin. Ibrohim alayhisalom aytdi, meni Robbim dedi. Kunni mashriqdan chiqarib mag'ribga botkizadi dedi. Sen mag'ribdan chiqarib mashriqqa botkizib berchi dedi. Tabiiy bu narsa Alloh taoloning qo'lida. Shu o'rinda Namrud og'zi yumildi. Biror yomonlik qilgani jazm qilmadi, chunki o'tdan kuymasdan chiqqanligini xabarini topganligidan Ibrohim alayhisalomga bir yomonlik qilgani cho'chidi desak adashgan bo'lmaymiz. O'zini oldan chiqarib yubordi. Ibrohim alayhisalom Shomga, Suriyaga hijrat qildi. Mana Xorron degan joyga bordi va ana shu yerda o'zini amakilardan bo'lgan Xorronning qizi Soraga uylandi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarida keladi: "Ma xuliqa alal ard ajmal min Sara illa Havva." Yer yuzida Soradan ko'ra go'zalroq ayol yaratilmadi, Havvodan boshqa. Ya'ni eng go'zal ayol Havvo va undan keyin Sora. Nimaga Havvo ona Sora onadan ko'ra go'zalroq? Eshitinglar. Jannatda yaralganda. Jannatda bir xunuk narsa bo'lishi mumkin emas. Jannatda bir noxush narsa bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun yer yuzida yaralgan ayollarning eng go'zali Sora ona haqida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mana hadislarda marhamat qilgan bo'ldi. Ibrohim alayhissalom mana Xorronga borganda shu yerda uylandi, shu yerda yashadi. Ana shu Xorronliklardan bittasiga aylandi. Xorron qavmi butlarga sig'inmas edi. Allohga ham sig'inishmas edi. Ular yulduzlarga sig'inishardi. Subhanalloh, Alloh taolo bir bandani adashtiradigan bo'lsa, qiynayotgan odamning holi. Alloh adashtirgani ko'ringki, o'zini madaniyatni cho'qqisiga yetishlik arafasida bilgan xalqlarning rahbarlari molni najosatini olib yuziga surkayapti barakada. Ko'ryapmiz. Ko'chalarda yotib qoladigan bo'lsa, u molni turgizib olishga jazm qilmaydi, chunki iloh deb qaralyapti, muqaddas hayvon deb qaralyapti. Alloh adashtirmasin. Zamonlar bo'lgan ekan, insonlar ana shu har xil narsalarni qo'llari bilan yasab sig'inishga o'rgan ekan. Umar ibn Hattob roziyallohu anhu aytadi, zalolatda ana shu islomdan burungi johiliyat davrini eslasam bir kulgim keladi. Yana bir eslab yig'lagim keladi deydi. Kulgim kelganda deydi, qo'limiz bilan deydi, ilohlarni yasab olardik deydi, xamirdan yoki ana shu qo'shma xurmolar chiqib qolsa, ilohda bo'ynimizga ilib yurardik deydi. Qonimiz ochib kelsa yeb qo'yardik. Buni eslasam kulgim keladi. Endi yig'lashimiz sababi deydi, qizlarimizni tirik olib chiqib ko'mardik deydi. Men ham qizim olib chiqib ko'mganimda, turpoqni kavlaganda soqolimga, kiyimga tekkan changlarni qizim qoqib turgan deydi. Mana shunday qizini kavlab o'tirib chuqurda yotqizib ko'mib kelganman deydi. Alloh adashtirmasin. Agar Alloh adashtirsa, iloh buyurdi, seni Robbing buyurdi deb turib, o'zini shirin qilib, 3 yashar, 4 yashar bo'lib qolgan qizi qanaqa shirin yoshda bo'ladi? Olib chiqib ko'mishgan tiriklaydi. Allohga hamd sano bo'lsin, siz bilan bizani shu qavmlardan qilib qo'ymadi. Xoronliklar ayting mana yulduzlarga sig'inishadi. Ibrohim alayhissalomga Alloh taolo mana va kazalika nuri Ibrohima malakutas samawati wal ard va liyakuna minal muqinin. Ibrohim alayhissalomga Alloh taolo hozirgi kundagi zamonaviy kuzatish asboblari bilan ham ko'rish mumkin bo'lmagan osmon mulkini ko'rishlikka Alloh taolo ko'zini ochib qo'ydi. Burjlar, yulduzlar, ana shu galaktikalar deymizmi, sazvezdalar deymizmi, shularda hammasini ko'rishlikka Alloh taolo mavhibani berib qo'ydi. Ko'zidan mana shu pardani olib qo'ydi. Osmonda mulkini Ibrohim alayhissalom hammasini ko'rdi. Endi osmon mulki yerini ko'rgan kishi yulduzga sig'inadimi? Ba'zi bir mufassirlar Ibrohim avval yulduzlarga sig'ingan, keyin Alloh uni hidoyat qilgan degan so'zi bor, bu juda bir katta xato. U gapning hujjati mana quyidagi oyatda keltirishar ekan. Astagfirullah, falamma janna alayhi al-layl ra'a kawkaban qala hada robbi. Xoron qavmi tunda ibodat qilgani chiqishardi yulduzlarga. Ibrohim alayhisalom ham ular bilan birga chiqdi. Da'vatni qarang qanaqa bo'lyapti. Tun kelib kavkabni ko'rgach, mana shu meni Robbim dedi. Mana shu kavkab degan so'zga qaraylik. Kavkab degan so'z sayyora degan ma'noda ekan. Najm degan so'z yulduz ekan. 1,5 yil burun tushgan Qur'onimizda ana shu oyda turadigan yulduz qanaqa planeta? Sayyora, u yulduz emas u. Zuhra, o'sha Venera deyiladimi? Ya'ni uni yulduz emas, planetaligini Alloh taolo 1,5 yil burun Qur'onda aytayapti. Kavkab deb planeta aytilgan ekan. Bu Qur'onda mo'jizalaridan, ilmiy mo'jizalaridan. Ehtimol buni tushunmasmiz. Lekin mana shu osmon falakiyot ilmini bilgan kishilar juda yaxshi farqiga boradi. Yulduz deyilmayapti, sayyora deyilyapti. Agar bu Qur'on Alloh tomonidan tushirilmasdan payg'ambarimiz o'zi to'qib olgan bo'lganida, u narsa to'g'ri shunaqa bir to'g'ri aytilgan bo'lmas edi. Mana shu meni dedi Robbim dedi. Tun tugab kun chiqqandan keyin yulduz yo'q bo'lib ketdi. Shunda Ibrohim alayhisalom aytdi: "Robbi falamma afala qala la uhibbul afilin." Cho'kib yo'qolib ketgandan keyin, "Ya unaqa yo'qolib ketadigan Robbimni yaxshi ko'rmayman" dedi. Ya'ni da'vat shunday bo'lyaptiki, kallalarni ishlatinglar degan ishora bilan bo'lyapti. Oqilga ishora kifoya. Da'vatning uslubi har xil ekan, borib peshonasiga taqashmas ekan. Bir insonni aqlini ishlashlikka turtki berib qo'yishlik mumkin. O'shunda inson o'zim topdim deydi-da, bu narsaga amal qilishi sizni gapingizni olgandan ko'ra yaxshiroq, chunki o'zi o'ylab topdi bu haqda, o'zi topdi. Odamlarda tabiati bor-ku, biror gapini olishni xohlamaydi. Ertasi kuni Ibrohim alayhissalom mana shu iymonni, mana shu e'tiqodni xatoligini tushuntirishga yana chiqdi bir marta. Falamma ra'a qamara bazigan qala hada robbi falamma afala qala la in lam yahdini robbi la akunanna minal qawmid dallin. Ertasi kuni ibodat qilgani tunda yana chiqdi, oyni ko'rdi. Oy endi katta, chiroyli to'lib chiqqanmi? Mana men Robbim dedi. Yo'qolib ketgandan keyin aytdiki, Parvardigoro, agar o'zing hidoyat qilmasang, men to'g'ri yo'lni topa olmayman ekan. Ya'ni ishora, ey insonlar, qaranglar, sizlar sig'inayotgan narsalar bu ibodat qilishga loyiq narsa emas. Sizlarga ham foyda ham, ziyon ham yetkaza olmaydi bular. Allohning maxluqlari bular. Tong otdi, oftob chiqdi. Astagfirullah, falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hada robbi, hada akbar. Tong otib quyosh chiqqach, quyoshga qarab aytdi, mana meni Robbim dedi. Bu kattaroq ekan dedi. U ham botgandan keyin aytdi, ey qavm, men sizlar shirk keltirayotgan narsalardan pokman dedi. Ya'ni yulduzga sig'inib turib tushuntirdi xatosini. Ya'ni sig'ingan bo'lib turib, sig'inib demaydi. Oyni kattaligini ko'rib turib, unga dalolat qildi, odamlar kallasini ishlashligi uchun. Ya'ni ba'zida bir siz bilan bizga bir hayotimizga kirib ketgan bir mayda-chuyda shirklar bor-ku. U tumorni yechib bo'lmaydi. Yechib oling, nima bo'lar ekan? Ishlar endi yurishmaydi, ishlar orqaga ketadi. Mayli, meniki orqaga kelsin. Buni kim aytadi? Buni haqiqatan yaxshilik ham, yomonlik ham Allohdan deb bilgan haqiqiy mo'min qo'ymaydi bu narsani. Mana aytdik, Alloh agar adashtiradigan bo'lsa, insonlar sigirlarga, toshlarga va boshqa narsalarga sig'inib ketaverar ekan. Allohga hamd va sano bo'lsin. Shunda qavmi unga qarshi turdi, rad qildi. Va hajjahu qawmuhu qala tuhajjuni fillah wa qad hadan wa la akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha'a robbi shay'a wasi'a robbi kulli shay'in ilman afala tadhakkarun. Sizlar Allohga shirk keltirib qo'rqmaysizlar-u, men sizlarni butlaringlarni yoki yulduzlarni so'kib qo'yib turib, men qo'rqayman. Ya'ni qaysinisi qo'rqib yashashlikka ko'proq loyiq? Xoron qavmidan yana hech kim iymon keltirmadi. E'tibor beraylik-da. O'tga tushib chiqdi, hech kim iymon keltirmadi Lut alayhissalomdan boshqa. Bir qavmga borib turib, necha yil yashadi, shularda da'vat qildi, iymon keltirmadi hech kim. Nuh alayhissalom 1000 yil, 900 yil qavmini da'vat qildi, 10 ta yoki 80 ta ko'pi bilan odam iymon keltirdi. Bu hidoyat degan ne'matni qadri qanchalik balandligini ko'rib qo'yaylik. Alloh taolo siz bilan bizga bergan bu ne'matni shukrini ado qilaylik. Chunki 100 yil qo'shnisi payg'ambar bo'lib turib, 900 yil otasi payg'ambar bo'lib turib, bolasi kofir bo'lib ketavergan ekan. Ibrohimdek o'g'li payg'ambar bo'lgan Ozar kofir bo'lib o'lib ketavergan ekan. Ibrohim alayhissalom mana Misrga hijrat qilishni qaror qildi. Iroq, Shom, Falastin, endi Misr. Misrga o'zini ayoli Sora bilan hijrat qilib ko'chib kelgan paytda ana shu Misrda hokimiga nihoyatda bir go'zal ayol bilan bir kishi Misrga kelganligini xabar aytilindi. Misrda hokimi fojir kishi edi. Va ana shu ayolni borib olib kelinglar. Borib so'ranglar, agar u birga kelgan kishi uni eri bo'lsa o'ldiringlar degan buyrug'i berganda Alloh taolo Ibrohim alayhisalomga Jabroil alayhisalom orqali xabar yetkazdi. Shunda Ibrohim alayhisalom Soraga qarab aytdiki, agar ana shu askarlar kelib men haqimda sizdan so'rasa, bu kishi kim deb so'rasa, akam deb qo'ying dedi. Bu uchinchi yolg'on edi. Alloh yo'lida akasi. Haqiqatan hammamiz aka ukamiz bir, shunday emasmi? Qasam dedi Alloh taologa Ibrohim alayhisalom, yer yuzida ikkalamizdan boshqa birorta musulmon yo'q dedi. Lut alayhisalomdan tashqari. Faqat Ibrohim va Sora ona. Askarlar kelishdi va bu ayol senga kim bo'ladi deb so'rashdi. Ibrohim alayhisalom singlim dedi. Yolg'on gapirdi. 3 marta yolg'on gapirgan. Mana shu narsani muhokama qilamiz hozir. 3 marta yolg'on gapirib qo'yib, qiyomatda Ibrohim alayhisalom qo'rqib turadi o'zini holidan. Halilulloh bo'lishiga qaramasdan, Halilur Rahman bo'lishiga qaramasdan, mana shu gapirib qo'ygan 3 ta yolg'ondan qo'rqadi. Ibrohim alayhisalom kasalman dedi. Bu yolg'on edi. Ta'vili bor edi buni. Butlarni mana katta but sindirdi dedi. Bu ham Alloh uchun gapirilgan edi. Va mana bu 3-yolg'on ham Alloh uchun gapirilgan edi. Mana yolg'on gapga kelsak. Hozirgi kundagi yolg'onlarimizdan farqi bor bu chala yolg'onda. Biz hozirgi kunda yolg'onni nonga qo'shib yeydigan bo'lib qolganmiz. Ikkita so'zimizni bittasi yolg'on bo'lib qolgan. Ibrohim alayhissalom Alloh yo'lida gapirgan, Alloh yo'lida gapirgan yolg'ondan cho'chib turib, qiyomatdagi qo'rquvni ko'raylikki, qiyomatda Alloh odamlar shafoat istab qolishadi. Odam alayhissalomga borib, mana hadislarda aytiladi. Odam alayhissalomga borib, "Ey ota, siz hammamizni otamizsiz. Shafoatingizga oling, Allohdan bizni gunohimizni so'rang" deganda, men ana shu jannatda bitta ma'siyat qilib qo'yganman. O'zimni holim bilan o'zim ovoraman. Sizlar Nuhga boringlar deb Nuh alayhissalomga jo'natmaydimi? Ya'ni kimlar o'zini holi bilan ovora bo'lyapti? Odamlar Nuh alayhissalomga boradi. "Ey Nuh, siz rasullarning eng birinchisiz. Siz shafoatingizga oling, Allohdan bizni gunohlarimizni so'rang" deganda, men o'zimni duoyim bilan yer yuzini cho'ktirib tashlaganman. Sizlar Ibrohimga boringlar deydi. Mana shunday payg'ambarlar o'zini holi bilan ovora bo'lib qoladi. Ibrohim alayhissalom kelganda aytar ekan, men hayotimda 3 marta yolg'on gapirib qo'yganman. Meni mana shu 3 ta yolg'onimdan boshqa, shu o'zimni g'amimdan boshqa g'am o'ylantirmaydi. Sizlar Musoga boringlar deydi. 3 ta yolg'on. Hozirgi kundagi yolg'onlarimizni ko'ringki, qo'rqmasam. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrlarida mana sahobalar bilan o'tirgan bir sassiq havo keldi. Sassiq hid keldi. Rasululloh aytdilarki, falon joyda yahudiylar yoki munofiqlar bizni g'iybat qilishdi, shuni hidi keldi dedi. Ya'ni zamonda qarangki, g'iybatni hidi kelgan ekan. Hamma tushunyapti bu yerda gap nima haqida ketayotganligini. Nimaga hozirgi kunda biz g'iybatni yoki bunday bir xunuk gapni hidini bilmayapmiz desa, biz hali toza havoda olib ko'rganimiz yo'q-da. Biz hali g'iybatsiz yoki shikoyatsiz, yolg'onsiz bir jamoat bilan bir yashab ko'rmadik-da. O'shuning uchun biz bu qulog'imizga oddiy narsa bo'lib qolgan. Biz ajrata olmay qolganmiz bu hidni. Yolg'on so'z. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarida keladi, munofiqning 4 ta belgisi bor deydi. Munofiqning 4 ta belgisi bor. Kimda mana shu 4 ta sifat bo'lsa, bu xolis munofiq deyilgan. Toza munofiq. Agar kimda mana shu 4 ta sifatdan bittasi bo'lsa, bu odamda munofiqlikning bir qismi bor deydi. Birinchisi, iza hadatha kadaba. Agar gapirsa yolg'on gapiradi. Va iza va'ada axlafa. Va'da bersa, va'dasini bajarmaydi. Va idza tumina xona, agar omonat qo'yilsa unga nima qiladi? Xiyonat qiladi. Va idza xosama fajara. Agar birov bilan husumatlashib qolsa, ochiq dushmanlikka, bir-biriga ziyon yetkazishlikka o'tadi. Ya'ni o'zimizni bir qator elab ko'rsak, bittasiga elashib qolarmiz. Agar ikkitasiga bo'lib qolmasa. Dunyoda o'tgan podshohlardan bir qanchasining so'zlari bor ekan mana shu til xususida. O'zi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana hadislarda man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qo'shnisini hurmat qilsin, mehmonni hurmat qilsin, Alloh va qiyomat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, foydasi bor gapni gapirsin, bo'lmasa jim tursin deydi. Insonni befoyda so'zdan tiyilib turishligi uni iymonini borligiga dalolat qilar ekan. Ya'ni iymonning sharti bo'lyapti. Kerak emas gapni ko'p gapiryapsanmi? Demak, iymoningni bir qator tekshirib qo'y degan so'z chiqmayaptimi bu yerdan? Tilga hushyor bo'lishing kerak ekan. Ibrohim alayhisalom Allohning yo'lida yolg'on gapirib qo'yib qo'rqyapti birodar. O'ylamaymiz biz o'zimiz haqimizda. Halilur Rahman u kishi. U va Ibrohim allazi vaffa dedi Alloh Qur'onda. U vafo qilgan Ibrohim edi. O'zini o'tga tashlab, o'zini qurbon qil deganda xuddi turib berdi. 85 ga kirganda bitta o'g'lini olib borib tashlab Makkaga deb tashlab keldi. 85 ga kirganda tashlab olgan o'g'li Makkaga, 10-12 ga kirganda so'ydi xuddi. Ibrohim alayhissalom o'zini, bola chaqasini bor yo'g'ini Alloh yo'lida qurbon qilishiga tayyorligini isbotladi. Shuning uchun Alloh aytayapti, u vafo qilgan Ibrohim edi deyapti. Shu Ibrohim alayhissalom 3 ta yolg'ondan qo'rqyapti. Shu ehtiyot bo'laylik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarida keladi. Ya Rasululloh, musulmon baxil bo'lishi mumkinmi? Rasululloh dedi. Ya'ni baxil odam musulmon bo'lmay qolmaydi, kamchilik bu, lekin musulmonlikdan chiqara olmaydi bu narsa. Musulmon odam qo'rqoq bo'lishi mumkinmi? Ha, qo'rqoq odam ham musulmon bo'la oladi. Endi yolg'onchi odam yoki musulmon yolg'onchi bo'ladimi degan savolga yo'q deb javob berdi. O'shuning uchun qo'rqayotgan bo'lsa kerak Ibrohim alayhissalom. Biz ishimiz oson, ummatni astag'firullah deb qo'yamiz bo'ldi. Bir to'rt sadaqa qilib qo'yamiz bo'ldi. Alloh biladi. Alloh biladi. Biz o'zi yolg'ondan tiyilishlik ham o'zi bizning qo'limizda emas, asli insof bilan qarasak. Agar Alloh tavfiq bermasa. Mana bir kishi ukalarimiz so'radi, hidoyat Allohdan deb tashlab qo'yib yurish kerak emas, bandani o'zidan degan shu noto'g'ri tushunuvchilar ham bo'pti bu yerda. Hidoyat Allohdan, lekin hidoyatni so'rab birinchi inson qo'lini uzatadi. Inson Robbis tomonga bitta qadam bossa, hadis qudusiylarda keladi, Parvardigor 2 qadam bosaman deydi. Men tomonga qarab yurib kelsa, men yugurib boraman deydi. To yaxshi ko'rib qolaman shu bandamni deydi. Demak, ikki tomonlama bo'ladi. Birinchi qadam kimdan bo'ladi? Alloh insof berganda men ham tashlayman qilishini. Alloh insof berganda namoz o'qiyman deb Allohga tashlab qo'yishlik suv turganda engishib ichmaslik bilan barobar, suv kelsa ichib qo'yaman deyish bilan barobar. Inson birinchi qadamda bosadi, Parvardigor 2 qadam bosaman deyapti. Shuning uchun akalar, ukalar agar shunaqa bir noto'g'ri tushuncha bo'lgan bo'lsa, hidoyat Allohdan deb gapirayotganim bu yerda. Alloh yaxshi ko'rgan bandasiga beradi hidoyatni, hidoyat Allohning qo'lida. Lekin banda o'zi nima qilish kerak? Berishlikni xohlamasa, Alloh taolo Fir'avn cho'kayotganda kalimani keltirdi ham, aytdi ham, qabul qildimi? Qabul qilmadi. Xohlasa beradi. Lekin banda doim so'rab harakat qilishi kerak bo'ladi. To'g'ri tushunaylik bu narsani. Til xususida podshohlardan biri aytadi, gapirmagan gapimga pushaymon bo'lmaganman. Lekin gapirib qo'ygan gapimga ko'p pushaymon bo'lganman. Ya'ni hozir gapirib olmasa, ertaga gapirib olishi mumkin bu so'zni. Shunday emasmi? Bir odam dedi, ikkinchisi aytadi, podshohning ikkinchisi. Nayza bilan urib yarador qilganim afzalroq tilim bilan yarador qilgandan ko'ra. Chunki nayza ba'zida xato ham ketib qoladi. Ba'zi tegmay ham qoladi, lekin til mayqarab otsangiz ham nima bo'ladi? Ulamolar aytadi, til qafasdagi arslonga o'xshaydi. Qafas yopiq turar ekan, arslon hech kimga ziyon yetkazmaydi. Endi qafas ochilar ekan, albatta ozor beradi. Tilga hushyor bo'lishlik kerak. Ibrohim alayhisalom mustaqil gapiryapti bu yolg'onda, Alloh uchun, lekin qo'rqyapti Allohdan. Biz hushyor bo'laylik yolg'ondan. Chunki iymonda borligini yo'qligini belgilab qo'yadigan amallardan bittasi. Luqmon Hakim, mana Qur'onda Luqmon surasi bor, hammamiz bilamiz. Habash bo'lgan ekan. Qora habash bo'lgan ekan. Ana shu bir avliyolik, payg'ambarlik darajasiga yetib, nasihatlarini Alloh taolo Qur'onda zikr qilgan. Shu darajaga yetganda odamlar so'ragan ekan: "Ey Luqmon, mana shu darajaga, mana shu manzilatga qanday yetib keldingiz?" Ota-bobangiz ilmli bo'lib kelgan bo'lsa tushunarli. Ota-bobangiz podshoh bo'lib kelgan bo'lsa tushunarli. Endi siz qora habash edingiz-ku, mana shu manzilatga qanday yetdingiz deganda 3 ta sifatni aytadi. Qo'limizdan kelar ekan, akalar. Bu cho'ntakda pulga, kalladagi ilmga yoki bilakdagi quvvatga bog'liq narsa emas. Hamma qo'ldan keladigan ishni aytadi. Birinchisi, sidqul hadis. Yolg'on gapirmadim deydi. Rost gapirdim deydi. Inson doim rost gapirsa, kam gapiradigan bo'lib qoladi. Shunday emasmi? Sizdan savol so'rasa, yolg'on gapira olmasangiz nima qilasiz? Indamay turasiz-da. Ha, yana bir kun dam olib borar edingiz desa, otliqaga bog'laydi, tiliga bog'laydi. Ikkinchisi, adaul amana, omonatni egasiga berdim, omonatga xiyonat qilmadim. Birov omonat deb so'z aytsa, albatta bizga ham bitta omonatdor odamimiz bo'ladi. Shunday emasmi? Siring asiring deydi ulamolar, ichingda turar ekan deydi. Siring tashqariga chiqdimi, sen siringni asirasan deydi. Qanday qilib sizni ichingizda turmagan sir, buni ichida tursin. Sizdan chiqib ketishligi ziyon qilishi mumkin bo'lgan sir chiqib ketdi-yu, bunga ziyon qilmaydigan sir qanday chiqib ketmasin tashqariga? Yaqinimi? Yaqini bor. Va tarku ma la ya'nini. Uchinchi fazilati, menga foydasi bo'lmagan, menga taalluqli bo'lmagan ishlardan o'zimni uzoq tutdim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarida keladi: "Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Bir kishining zo'r musulmon bo'layotganligi qayerdan bilinadi desa, payg'ambarimiz javob beryaptiki, kishi o'ziga taalluqli bo'lmagan, o'ziga kerak bo'lmagan so'zlardan va ishlardan tiyilayotgan bo'lsa, shu kishining islomi go'zal bo'ldi deydi. O'shana bo'lsa, gap ham kam bo'ladi. Ancha-muncha narsaga aralashmaymiz ham. Shunday emasmi? Demak, kishini zo'r musulmonligi o'ziga befoyda bo'lgan so'zlardan, ishlardan tiyilayotganda bilinadi. Mana til haqida ko'p gapirdik. Ibrohim alayhissalomda mana ayoli Soraga ana shu askarlar kelib olib ketishdi. Ibrohim alayhissalom qo'lidan hech narsa kelmadi. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi: "Fasta'inu bis-sabri was-salah." Namoz bilan, sabr bilan Allohdan yordam so'ranglar. Bis-sabri was-salah. Sabr qilinglar, namoz o'qinglar. Sorani olib ketishdi. Ibrohim alayhissalom ana shu Allohga namoz o'qishlik bilan duo qilib turdi. Ba'zi rivoyatlar bor ekan, endi unda zaiflik ham bor. Ibrohim alayhissalom ana shu bo'layotgan ishlarni hammasini ko'rib turgan degan rivoyatlar ham bor ekan. Unda zaif, bu hujjat qattiq emas. Sora onani hojat mana oldiga hokimni oldiga olib kelgan paytda hokim qo'lini uzatadi. Sora ona Allohga duo qiladi. Allohumma in kunta ta'lam anni amantu bik va bi rasulik va ahsantu farji illa ala zawji fala tusallit alayya al-kafir. Ma'nosi shu ediki, Parvardigoro, albatta sen bilasan, men senga iymon keltirdim. Payg'ambaringga iymon keltirdim. O'zimni erimdan boshqadan saqladim, o'zimni pokiza saqladim. Shuni bilasan, endi menga kofirni ustimda hukmron qilib qo'ymagin dedi. Yana qaraylik. Kim bor Sora onani yonini oladigan? Xuddi Ibrohim alayhissalom bo'lib kelib o'tib hech kim yonida yo'q degan yaramagandek. Eri payg'ambar yolg'on gapirishidan boshqa chora topa olmay qoldi. Kim bu mushkulani hal qilib beradi endi? Bunaqa bandalarni Alloh taolo qo'yib qo'ymas ekan, birodarlar. Va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Hasbunalloh, birodarlar. Kim Allohga tavakkul qilsa, bu odamning hisobi Allohning qo'lida. Payg'ambar emas Sora ona. Oddiy mo'mina, lekin qalb Alloh bilan. Haqiqatan biz bir mushkulaga kirib qolsak, birodar nima deydi? Qarz yoki bir mashinamiz chuqurga tushib ketsa, bir pasda telefonni olamizda, aka-ukalarimizni surishtirib ketamiz. Shunday emasmi? G'urs o'tib borib devorga urib olsangiz, qaysi ustaga olib borsamikin? Qaysiga aydi chaqirsammikin? Birodarlar, o'sha mashinamiz borib devorga tekkan mahalda Alloh deyapmizmi birinchi? Bir musibatga kirib qolganda, Hali birovga qo'ng'iroq chalib, birovga bir dardimizni aytmasdan turib, Alloh deyapmizmi? Birinchi kim yig'layapmiz? Biz yugurib hamma ishni qilib qo'yib turib, oxirida nima deymiz? Oxirida aytyapmiz emasmi? Tavakkul nima edi tavakkul? Tavakkul sizga bog'liq bo'lgan qo'lingizdan kelgan chorani qilib turib, natija haqida g'am qilmaslik. Ovchi ana shu ketayotgan kiyigini olayotganda mana shu o'qini rosa cho'zib turib, shamolni rashotini oladi, kiyigi keyingi harakatini rashotini oladi, unga bog'liq bo'lgan ish shu. Keyin qo'yib yuboradi. Endi u yoq kim ishi? Aynan o'sha tavakkal. Siz otqushcha ma'na bo'lsin, g'am. Rashod bo'lsin, ma'ga tushmasin. Chiqib ketgandan keyin endi nima bo'larkin deb siqilishlik Allohga tavakkul qilmaslik ekan. Tavakkul nima edi? Tavakkul baliqchi dengizga to'rini olib chiqib yayib qo'yadi, bo'ldi. Uni qiladigan, unga bog'liq bo'lgan ish faqat shu. Endi baliqni haydaydigan kim? Chiqarmikin, chiqmasmikin? Molingiz qanaqa bo'lar ekan? Bo'larmikin, bo'lmasmikin? Shu sezonida ulgib kelib qolsa yaxshi bo'ladi bir ikki konteynerni. Akalar, siz o'sha yukni urdingiz, rashyotni oldingiz, sezoni mahaliga chiqdi, endi u yoqqa kim qo'lida? Agar mana shu g'amni qalbdan kallaga olib chiqib olsak akalar, hayot rangli bo'lib qoladi. Xotirjam yashashni o'rganib olamiz. Chunki otib akasi o'qdi. Endi kim qo'lida u? Sorani Allohga tavakkul qildi va duosini o'qidi. Qo'lidan duodan boshqa narsa yo'q edi. Nima bo'ldi? Hokim Soraga qo'l uzatishi bilan shol bo'ldi, qatib qoldi. Dod dedi, faryod dedi. Yordamchilarni chaqirdi, hech kim hech narsa qila olmadi. Shunda bu ish ana shu Soraga qo'lini uzatganligi sababli bo'lgandan meni qo'yib yubor dedi. Sorani qo'rqib ketdi. Ya Robbi turkhu la yaqtulunani fi. Seni deb bo'ldi deb o'ldirib qo'yishmasin, Parvardigor, qo'yib yuborni dedi. Qo'yib yubordi, bo'shadi qo'li. Lekin bu fojir tavba qilmadi, yana qo'lini uzatdi. Yana qo'li shol bo'ldi. Yana aytdi, qo'yib yubor dedi. Senga qo'limni tegizmayman dedi. Yana duo qildi. Qarang, bir marta emas, bir necha marta Alloh duosini ijobat qilyapti. Shunga loyiq bandalar bo'lgan bular. Chunki bularda qalbi Alloh bilan bo'lgan. Qalbida boshqa narsa bo'lmagan, dunyo g'am tashvishi bo'lmagan bularda. Bular oxirida Alloh demagan, boshida ham Alloh degan, o'rtasida ham oxirida ham Alloh degan. Bo'lganda ham hamd aytgan, bo'lmaganda ham shukr qilgan. Uchinchi marta qo'l qatib qolganda, meni qo'yib yubor dedi, senga bir yaxshilik qilaman, qo'yib yuboraman, ukrimik. Senga bir ikrom qilaman, ko'rsataman senga yaxshilik dedi. Duo qildi, qo'yib yubordi Alloh taolo. Va ana shu Sorondan olib kelganlarga qarab aytdiki, sizlar meni oldimga odam emas, shaytonni olib kelibsizlar, olib chiqib yo'qotinglar uni dedi. Haqiqatan ana shu tilla kumushlar bilan hurmat qilindi, qo'liga berildi va Hojar ismli cho'rini ham qo'shib berishdi. Sora ozod qilindi, tilla kumushlar bilan siylandi, yana Hojar ismli cho'rini ham unga hadya qilishdi. Hojar mana Soraning xizmatkori cho'risi bo'lgan. Ibrohim alayhissalom namoz o'qiyotganda Sora qaytib keladi va bo'lgan voqeani aytib beradi. Ibrohim alayhissalom Allohga hamd aytadi. Va ularda Misrda qolishligi xatarli edi. Chunki bunaqa bo'lgan voqeadan keyin Sora onani Misrda qolishligi xatarli edi. Va qaytib ular Falastinga hijrat qilishadi. Demak, bu bugungi suhbatimizdan oladigan xulosamiz Ibrohim alayhissalom ana shu Alloh yo'lida gapirgan yolg'onidan ham Allohdan qo'rqyapti. Biz ham Allohdan qo'rqaylik. Chunki iymonimizni borligini, yo'qligini belgilab qo'yadigan amallardan. Sorani Allohga tavakkul qildi, Alloh taolo mushkulini oson qildi. Ibrohim alayhissalom da'vatni bir boshqacha yo'lini ko'rsatib berdi, ishora yo'lini. Demak, ba'zi odamga ishora kifoya qilar ekan. Ibrohim alayhissalomni mana qolgan hayoti va o'g'li Ismoil bilan Hojar onani Makkaga tashlashligi, Makkada sodir bo'lgan bu voqealarni inshaalloh keyingi suhbatda gaplashgan bo'lamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.